Chevrolet Onix mashinasi yutib oldingiz. Tabriklaymiz! O'yinni tuzatib turuvdimizmi? Yugurib ko'chaga chiqib ketdingizmi keyin? Samarqand. Ya, u yer ishonchligiga постоянно tashlab kelyapmiz, bizni ham, bizni ham hammasida qo'shib kelyapmiz. Честный. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Hammalarga salom. Mana biz Samarqanddan 19-turga bilet oluvdik. Har doim o'ynab kelaman. Qo'shnimda ko'ruvdim YouTube'da Kia K5. Mana o'ynab Onix mashinasini yutdim. Bosh sovrinni yutdik, bizga ham nasib qildi. Hammalarga omad. Sizlarga ham nasib qilsin. Дальше bosamiz. O'ynaydi hammalar, yutinglar, omad hammalarga. Biz Samarqand shaharidan, biza ilgari bilmasdik bu o'yin borligini. Mana endi bu o'yin halolligini bildik. Nasib bo'lsa, Xudo xolasa, bu o'yinlarga, turlarga qo'shilamiz. Hammaga omad. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlar bilan o'ynanglar, yetishasizlar. Halol, ukajon, halol. Bosinglar, ukajon. Milliy shou zo'r.